bittasi uch yil ishlab uchta o'git oladida men sizga hozir ana shu uchta o'gitni tekinga aytaman hayotda kerak bo'lib qoladida chunki bir yigit bor ekan qishloqda yashar ekan yer haydab omosh tortib dehqonchilik qilib kun ko'rar ekan yosh yigit ekan otasidan erta yetim qolgan ekan onasi bor ekan qarib qolgan ho'kizi o'lib qolibdi bir kuni ho'kizi o'lib qolib dehqonchiligini qilolmay qolibdida keyin katta shaharga ishga borish borib ishlab kelishni maslahat berishibdi keyin onasiga aytdi ona shaharga bormasam bo'lmaydi u paytlar odamlar shaharni g'urbat deyisharkan g'urbatga bormasam bo'lmaydi debdida onasidan duo olib g'urbatga qarab yo'lga chiqibdi katta shaharga kelib rosa ish qidiribdi bir hafta uyoqqa boribdi bu yoqqa boribi ham shaharlari ham qishloqlari bilan maslahat qilibdi va u yerdan bir aytibdi shu falon ko'chada bir kutubxona bor o'sha kutubxonani egasi o'ziga bir shogird qidirayotgandi bor bir gaplashib ko'r balki ma'qul kelsang seni ishga oladi debdi kutubxonaga boribdi haqiqatdan bir qariya oqsoqol ishlar ekan rostdan soqollari oppoq bir nuroniy odam ekan otaxon shunaqa menga ish kerak ish izlab keldim bu g'urbatga bu shaharga esa ishni nima qilasan pul topishim kerak ha pulni nima qilasan onamni boqishim kerak yaxshida men lekin senga ko'p pul berolmaymanda qancha berasan bir tanga beraman har kunimi yo'q bir haftada bir tanga yo'q bir oyda yo'q bir yilda bir tanga beraman va yana bitta o'git ham beraman nasihat ham qilaman otaxon menga nasihat o'git kerak emasda menga pul kerakda debdi o'zing bilasan bolam men ko'p pul berolmaman lekin bir tanga va bir nasihat bir o'git bir yilda bola xafa bo'lib ketibdi kechasi bilan o'ylabdi bu qanaqa o'git bo'lishi mumkinki meni bir yil ishlatib beriladigan nima o'git bo'lishi mumkind ertasi kuni kelibdi otaxon men roziman debdi bir ishlab ko'raysiz biror nima bo'lar debdi va butun o'sha kutubxonadagi nima ish bo'lsa supur sidir yig'ishtir odamlarga xizmat qil nima xizmat bo'lsa hammasini qilibdi bir yil orada kitoblardan o'qibdi bir yil o'tgandan otkənləki... keyin boyagi otaxon yoniga chaqiribdida bolam bir yil bo'ldi mana bir tanga endi birinchi o'git bilmagan yo'lingdan yurma debdi u yigit aytdi otaxon bu nima endi buni hamma biladiku bir yil ishlatib bergan o'gitingiz shumi buni men o'zim ham bilaman buni shunaqaligini desa demak men senga bir eslatgan bo'ldimda bo'lmasa bolam Yani, koydum, e, <coughs> Kettim, bola, bir, genekin, yana, ya, ha, de. De. Ya, de. De. yana bir esingga solib qo'ydim esingdan chiqib ketib qolgan bo'lishi mumkin edi bo'ldi men boshqa qaytib kelmayman ketdim boshqa ish topaman o'zimga deb bola xafa bo'lib ketib uch to'rt kun rosa ish qidiribdi ish topolmagandan keyin yana qaytib kelibdi ha keldingmi bolam keldim debdi yaxshi ishingda davom et debdi yana shu bir yil qilgan ishini qilibdi yana kitoblar o'qibdi xizmatni qilibdi yana bir yil o'tibdi otaxon yana chaqiribdi oldiga mana bolam bir tangang endi ikkinchi o'gitni beraman senga omonatga xiyonat qilma debdi ah debdi bu odam meni ustimdan kulyapti faqat men bilgan hamma bilgan gapni gapiradi o'git deb aytadi ichidan ranjibdida endi menga pul kerak bo'lsa bir tanga pul berayogan bo'lsa o'gitni zo'rrog'idan bermaydimi debdida endi ketibdi endi boshqa qaytib kelmayman deb yana ish qidirib, yana ish top olmadi oxiri yana bir yil ishlab ko'raychi debdi balki bu safar bir durustroq o'git aytar chunki o'gitga ishlayapti-da u bir tanga pul emasku endi yana bir yil ishlabdi boribdi bir yildan keyin otaxon yana yoniga chaqiribdi mana bolam bir tanga endi uchinchi o'gitni aytaman debdi ayting debdi o'zing bormagan joyga xotiningni yuborma debdi bu nimasi endi juda qattiq ranjibdi bola o'zidan hayotidan nolibdi ichidan bir isyon qilibdida endi otaxon debdi endi men qishlog'imga qaytaman debdi bo'lmadi debdi o'gitlaringiz ham unchalik emas bergan pulingiz ham unchalik ko'p emas bunday yurolmayman chunki men yoshman kuchim ko'p g'ayratim bor pul topishim kerak onamni boqishim kerak uylanishim kerak u qilishim kerak bu qilishim kerak yoshlarda masalan sizga o'xshagan yoshlarda qanaqa muammolar bor unda ham bo'lganda endi o'sha o'sha g'urbatga shaharga o'sha muammolarga bir yechim izlab kelganda lekin bilmaganki navoiyni bir g'azali borki g'urbatda g'arib shodimon bo'lmas emish xullas g'urbatga kelishga piyoda kelgan endi ketish piyoda emas ekanda bir ulovda ketish kerak ekan ham u yoqdan bu yoqdan pul yig'ib unga bir yo'lda ketishiga bir ulov qilishibdi otaxon so'rabdi qachon qaytyapsan bolam ha ikki uch kunda qaytaman mə. bo'lmasa ketishingdan oldin menga bir uchrash onangga bir sovg'a salom qilib bermoqchiman omonat oliborib berasan yetkazasan bola xo'p debdi 2-3 kundan keyin kelibdi otaxon men ertaga ketyapman juda ham yaxshi mana shu ikkita nonni onangga olib borib ber omonat bu qurimsoq debdi 3 yil ishlatib 3 tanga berib 3 uchta bo'lmaydigan bir o'git aytib yana onangga hadya berib, omonatni yetkazib qo'y deb ikkita non ham beradi qurumsoq chol akan debdi indamabdi lekin bildirmabdi xo'rjiniga sopdi yo'lga chiqishibdi ham qishloqlari bilan endi yo'lda ketishyapti yo'ldan bir daryo chiqib qolibdida jud jo'shib oqadigan daryo tog'dagi daryolar bo'ladiku o'shanaqa bir daryo chiqib qolibdi hech kim qanday o'tishni bilmay tursa ey shu ham ishmi en mana biz o'tib beramiz shu otini haydagan ekan boyagi cholni birinchi maslahati deb o'giti esiga tushib qolibdida bilmaganing yo'ldan yurma deb juda otini juganini qattiq tortgan ekan oti to'xtabi yonidagi o'rtog'i tanishi u ham bunga qo'shilib chopgan ekan u u o'git yo'qkuunga shunday daryoga tushib tushgan zahoti cho'kib ketibdida keyin o'sha yerdan bir cho'pon aytibdi bu shunaqa bir o'ra tortadigan joy birdan kirganda birdan chuqurlik tanishi o'libdi ham qishloq edebdi bir yillik xizmatimni halol qildim cholga debdi birinchi o'g'it ishga yara debdi shu o'git esimga kelmaganda bilmagan yo'lingdan yurma deb aytmaganda u chol bu o'gitni bermaganda va shu lahzada o'git esiga tushmaganda bola hozir o'lgan bo'lardi ichidan bir rozi bo'pti. bir yillik qilgan xizmatiga yo'lda ketishar ekan och qolibdi och qolibdida yeydigan narsa yo'q endi hamma o'zini narsasini o'zi yeyapti boyagi non esiga tushib qolibdi onangga deb bergan non shunday bittasindan yeyman degan ekan cholni ikkinchi nasihati esiga tushib qolibdi omonatga xiyonat qil onasiga omonat deb berdiku omonatga xiyonat qilma degan o'giti esiga tushib qolibdida kel shu ikkinchi o'gitiga ham amal qilib qo'yaveray deb yemabdi ozroq yurishgan ekan qaroqchilarga duch kelib keyin qaroqchilar endi bu shahardan g'urbatdan kelayotganlar ishlab ishlab pul topib keladiku hozir ham shunaqaku qishloqdagilar gəbar... shaharlarga borib ishlaydiku shunday bo'lganda en davrlarda ham qaroqchilar to'sib kim nimasi bo'lsa mana shu yerga qo'ysin joni omonda qoladi agar aksini qiladigan bo'lsa qilichdan o'tkazamiz kim nimasini topsa qaroqchini oldiga qo'yib o'zlari qutulib endi navbat unga yetib kelibdi bizni uch tangalik boyvachchamizga keyn aytibdi menda hech narsa yo'q ey sen g'urbatdan kelmyapsanmi g'urbatdan kelyapman g'urbatdan odam kelayotgan odamda hech narsa bo'lmasligi mumkinmi mü? men ishlab pul topolmadim uch tanga pul topdim mana o'sha uch tanga istasangiz oling meni ishlab pul topolmaganimni topolmaganimman hamma ham qishloqlarim bilishadi so'rasa haqiqatdan ham shunaqa e bu uch yil g'urbatda yurib shaharda yurib pul topmagan ekan buni yaxshilab kaltaklanglar deb qarochilarga aytib rosa tepkilashibdi og'zi ah, burni qonab qolibdi yo'lga chiqishibdi keyin o'ylabdi Oh, ajibdebdi bular hammasi ishlab pul topib kelayotgundi men ishlab pul topib kelmayotgundim qaroqchi uchradi hech bittamizda pul qolmadi bular ham meni ahvolimga tushdi ya'ni uyiga kelibdi onasi ahvolni eshitib buni ya'ni pul topib kelmaganini eshitib işte. rosa o'ksibdi rosa xafa bo'libdi o'g'lim uch yil yo'qolib ketding uch tangamni topib kelding ona shunday bo'ldi shunday bo'ldi ish topolmadim biror nima yo'qmi deganda hech narsa yo'q uyda keyin bolani boyagi otaxon bergan onangga omonat deb bergan non esiga tushib qolibdi e debdi non bor <laughs> debdi sizga sovg'a qilib berib yuborgani olib kelib nonni ochishgan ekan ichidan oltinlar <laughs> to'kilibdiyu ikkinchisini olsa sindirib ko'rishsa ikkinchisini ham ichidan oltinlar chiqibdi bola aytibdi ikkinchi yil ham xizmatimda halol qildim debdi chunki agar ikkinchi nasihatiga amal qilmaganda omonatga xiyonat qilma degan no, omonatga xiyonat qilma degan nasihatiga amal qilmaganda Yani, Şünçün, gem, şekilde, yani, ıı, kalarken, u sindirgan bo'lardi ichidan oltin chiqqan bo'larmidi ikkinchisini sindirib ko'rarmidi undan ham oltin chiqqan bo'larmidi birozdan keyin qaroqchilar ushlarmidi ya'ni olib qo'ygan bo'lardi shuning uchun ikkinchisiga ham amal qildi va hayotini bir shaklda ya'ni nonlarni asrab qoldi nonni asrab qolar ekan boyligini asrab qoldi u pulga dala dasht qilibdi bog'roq qilibdi qo'y qo'zilar qilibdi uylar quribdi vaqt uylanishga yetib ketdi debdi men otaxonni uchinchi nasihatiga ham amal qilaman nima edi uchinchisi o'zing bormagan joyga xotiningni yuborma qayerga kimga uylanmoqchi bo'lsa shart qo'yar ekan bitta shartim bor faqat nima shart men bormagan joyga bormaydi yo unaqasi bo'lmaydi ota onasini ham uyiga bormaydi yo ota onasini ham uyiga bormaydi dugonalarnikiga hech qayerga bormaydi bozorga yo bozorga ham bormaydi men bormagan hech bir joyga bormaydi hech kim qizini bermas bermaskan bunga qiz berib oladimi hmm, derkan boshqa bir qishloqdan bir yetim qiz chiqibdi ota onasi yo'q onasi o'sha qizni topibdi u qiz bu shartga rozi bo'libdi qizni qarindoshlari ham rozi bo'libdi va uylanibdi oradan to'rt yil o'tibdi o'g'illi bo'libdi bir kuni qizni qarindoshlari kelibdida endi mana to'rt yil bo'ldi farzandli bo'ldi endi bir ko'chalarga chiqishni boshlasin bu qarindoshimiz to'y qilyapti shu to'yga borsin endi bu to'rt yildan beri to'yga ham bormaydi bu desa bola aytibdi yigit yo'q debdi men bormagan joyga bormay shunday kelishganmiz juja har hasha da endi qizni qarindoshlari oraga yigitni qarindoshlari kiribdi ular ham aytibdi bu nima ahvol qo'y borsin oxiri bolani rozi qilishibdida ayolni to'yiga borishiga to'yga yuborishga yuboribdida orqasidan o'ylabdi bekor qildim xato qildim in nasihatga o'gitga amal qilmadim boshimga bir dard keladi debdi orqasidan boribdi de... qaytarib olib kelmoqchi da endi borsa haqiqatdan to'y bo'layotgan ekan to'yda buni xotini bilan o'g'li bir burchakda o'tirgan ekan hech kimga qo'shilmay chunki Çünkü... qo'shilmaganda odamo bo'lib qolganda o'zicha o'ylabti haqiqatdan zulm qilibman shekilli boshqalarga qo'shilmay ham qolibdir desa shu yerdan bir yoshi katta bir ayol o'tib qolibdi opa debdi shu o'tirganlar kim debdi ey bir sho'rpeshonau debdi nega sho'rpeshona bir zolimga tekkan na uydan chiqarmaydi na qarindosh urug'iga qo'shmaydi uydan chiqarmaydi o'zi bormagan joyga borgani ruxsat bermaydi zulm ko'rgan o'zi bir yetim edi debdi bu ichida o'ylabdida qayerda qolar ekan endi meni xotinim debdida bu kechirasiz bu bu qayerda qoladi bugun ha qarindoshlarnikida qoladi shu bir iltimos qilsam siz shu ishni qila olasizmi nima iltimos qilmoqsi men shu kechqurun yoniga kira olamanmi shu xotin juda istasang kirgizaman debdi qanday qilib kirgizasiz chunki uni qarindoshlari meni qo'shnim bo'lar shunday bog'dan o'tasan o'sha yotgan xonasiga kirgizib kirgiziman debdi faqat bu haqqi bor buni ya'ni pul to'laysan bungae ho'p pulini to'layman debdi pulini to'labdi to'y tugabdi hamma uyquga ketibdi boyagi xotin buni xotini yotgan o'zini ayoli yotgan uy xonaga kirgizibdi endi bu yuzlarini berkitib ayoli tanimaydigan holda kirib ayoliga tajovuz qilishni boshlabdi tegajaklik qilishni boshlabdi ayoli qarshilik qilibdi yaqinlashtirmabdi boshqa keyin o'tirib oturup... o'ylabdi hayotini tongda xo'roz qichqirgan payti o'g'lini olib chiqib ketibdi uxlab yotgan o'g'lini xotini doddvoy qilibdi bolamni o'g'ri oğru o'g'irladi deb qarindoshlari uyg'onibdi kelibdi qarasa haqiqatdan bola yo'q endi nima deymiz buni eriga o'zi bir amallab ruxsat olgandik endi bolasini o'g'ri o'g'irlab ketdi nima deymiz unga orasidan bittasi aytibdi uy yonib ketdi bolang ham yonib ketdi deymiz deb uyga o't qo'yishibdi keyin borishibdi yigitning uyiga xotinini yetaklab mana xotining ammo bolangni olib olmadik. nega chunki uyga o't ketdi bolangni qutqara qutqaraolmadik juda yaxshi bo'libdi debdi bola belimda xotin yo'limda debdi orada bolasi uydan yugurib chiqib onasini etagiga yopishib quchoqlab yig'labdi hamma hayron butun qizni qarindoshlarini ayolni qarindoshlarini quvibdi haydab va ayoliga deyibdiki agar bir lahza qo'lingni tekkizganingda edi menga senga tajovuz qilgan yo ozgina mayl bildirganingda edi o'sha yerda men seni o'ldirgan bo'lardim yaxshiki yaxshi ayol ekansan va uchinchi yillik xizmatini ham otxonga halol q endi bu qissadan ko'p hissa chiqarsa bo'ladi siz yosh bo'lganingiz uchun aytib beryapmanda hali uylanmagansiz juda diqqatli bo'lish kerak ayniqsa bugungiday yomonlik va sizni va sizni oilangizni o'rtasida chegaralar yo'qolgan bu olamda bugungi dunyoda mahramiyatni chegarasi aniq bo'lmay qolgan bu dunyoda hozirgi zamonamizda juda diqqatli bo'lish kerak bu uchala o'gitga ham bir eslab qo'yamiz shu bilan tugatamiz birinchisi bilmagan yo'lingdan yurma ikkinchisi omonatga xiyonat qilma uchinchisi rafiqangni ya'ni yo'ldoshingni ayolingni o'zing bormagan joyga yuborma